Assalomu alaykum aziz do'stlar, YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Bugun bizda yangi kanalimiz haqida ma'lumot berib o'tamiz. Kanalimizda 4589 ta obunachi bor. Oxirgi 28 kun ichida ko'tarilgan kanal. Kanalimiz shu diniy yo'nalishda ishlagan taroveh namozlari haqida, vaqtlari, saharlik, iftorlik vaqtlari haqida videolar qo'yib borilyapti. Prosmotrlar sonini ko'radigan bo'lsak, ko'rishingiz mumkin. Videolar hammasi sveji mana. Ikkinchi marta 637 mingta prosmotr bo'lgan bitta videosi. Qolgan videolarni ham mana prosmotrlarni ko'rishingiz mumkin. Prosmotrlari juda yaxshi do'stlar. Videolar ham eski emas, ko'ryapsizlar. 28-fevral, 20-fevraldagi, mart oyidagi 2 oy, shu 2 oy ham emas do'stlar, 1 oy ichida ko'tarilgan kanal. Analitika bo'limiga keladigan bo'lsak, oxirgi 28 kun ichida 1.300.000 ming prosmotr bo'lgan do'stlar. Shu 1.300.000 ming prosmotr orqasidan 4,5 mingta obunachi qo'shilgan. Eng ko'p bo'lgan prosmotr bir kunda 242 mingta bo'lgan. Hozirda ham kuniga 100 mingtadan oshiq do'stlar. 200 ming, 150 ming ko'ryapsizlar. 4,5 mingta obunachi, kunlik obunachilar qo'shilishi. Kunlik obunachilar hozirgi kunda eng ko'pi 800 ta qo'shilgan ekan 5 kun oldin. Hozirda 500 ta, 400 ta, 400 ta do'stlar. Bu juda ham zo'r rezultat. Ertaga ko'rsalaring odam soni уже 5000 ta bo'lib turadi. Juda ham zo'r aktiv kanal. Oxirgi все время qiladigan bo'lsak, lifetime qiladigan bo'lsak, kanalimiz ochilgandan beri общий hisobda qancha? Shu hech narsa o'zgarmadi do'stlar. Shu 1 oylik kanal 250 mingta prosmotr bo'lyapti oxirgi 48 soat ichida. Kanalimiz hech qanaqa avtorskiy prava, жалобастырак unaqa narsalar yo'q. Kanalimiz 100% toza. Monetizatsiya bo'limi местоположениyasi o'zgartirib qo'yamiz, соединение shtat qilib qo'yamiz. Monetizatsiyaga hech qanaqa zapret, unaqa narsalar yo'q. Kanalimiz 100% toza, bemalol sotib olib, monetizatsiyalarni yoqib, bemalol pul ishlasalaring bo'ladi. Soatlari hali to'lmagan do'stlar, ham birov videosi bilan monetizatsiyani yoqib bo'lmaydi. Soatlarni to'ldirib, bemalol monetizatsiyaga ariza tashlab, prosmotrlar yig'ib, monetizatsiyaga ariza tashlaring, monetizatsiyasi yonadi. 4589 ta obunachi bilan kuniga 400 ta, 500 ta odam soni qo'shilyapti. Kunlik 200 mingta prosmotr, 250 mingta prosmotr. Kanalimiz narxiga keladigan bo'lsak do'stlar, kanalimiz narxi 499 ming so'm. Juda arzon. 499 ming so'm do'stlar, shoshilamiz. Juda ham zo'r kanal. Kimgadir qiziq bo'lsa 93 091 56 65 telefon qilinglar yoki Telegramdan aloqaga chiqinglar. Juda ham zo'r kanal. Kuniga 400 ta, 500 ta qo'shilyapti. Stabilni video qo'yib tursalaring 10 kun ichida 10 mingta ham qilib olishingiz mumkin obunachilar sonini. Obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar Telegram kanalimizga va YouTube kanalimizga.